Bitta dangal so'ramaydan qilib yo sheydi, so'ramaydan qilib bitta o'tib beringchi. Oldi qochdi. Hali bo'lar bo'lmas gapni gapirmay qo'yaylik. Nimaki, YouTube'da yosh bola ko'rmaydi. Xudo xohlasa, maza qilishsin. 5,5 milliondan to'rtta uni bir joyga olishsin. Xabar bor aka, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar, obunachilar. Ya keyingi partiyaga chiroyli qo'ylaringiz bor aka, ana ularni nima qo'ymaysizmi obunachilarga, bir ilinmaysizmi? Uzuman videoni, ketdik. Assalomu alaykum, assalomu alaykum kanalimiz obunachilari, akalar. Bugunga Xudo xohlasa sizlarga arzonidan, puli yengilidan, chiroyligidan to'p qo'yganmiz. U yerda nima deydi, bo'g'oz, egizchi ona bola hammasidan to'p qo'yganmiz. Biz Namangan viloyati, Namangan tuman, Tepaqo'rg'on qishlog'i, arzonchilar, o'ptimchilar qishlog'iga kelganmiz. Xo'p, hafta kuniga bugun shanba, 14 fevral akalar. Videoni oxirigacha ko'ring, o'tkazib yubormang. 2026-yil biz o'sha arzonchi, puli o'ta arzonidan topib kelib qo'yganmiz. Arzonchi Qodirali akamiz qo'y fermasi. Aka, tuzumsiz? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Xudo xohlasa, bugun videoni boshidan oxirigacha ko'rasiz. O'ta maroqli video bo'ladi. Boshidan hojaga like tirsaydi bosib qo'ying. Narx hammasi sinadi. Xudo xohlasa, otangga rahmat, gazini bos, arzon bo'p deb sizlar motivatsiyani berib turinglar. Xudo xohlasa, biz bundan ham arzon olib kelishga harakat qilamiz. Qo'ylarni bir qator обзор qilib beramiz, чётко qilib hamma ma'lumotini yetkazib boramiz video Necha partiya davomida. chiqadi bugunga? Bugunga ya kami 5 partiya chiqadi. Kami Qo'yimiz 5 seroq. partiya. Ekazay deyishadimi, bo'g'oz qo'ymi, yakka ona bolami? Hammasidan bor. Ekazachini bozorda yo'q narxlari bor, xudo xohlasa. Chiroyli bo'ladi video. Ko'rganlarga afsuslanmaysizlar, xudo xohlasa, maza qilib maroqli video bo'ladi. Bo'ldi, gap so'z yo'q. Birinchi partiyalarni bo'lmasam boshladik, necha dona birinchi partiyaga? 4 dona bo'g'oz qo'y. 4 dona bo'g'oz. Qarashanni birga bir emasu, ikkinchi sorti desak ham bo'laveradi. Shunaqa ikkinchi sorti, xudo xohlasa, birinchi sorti tushadigan holatdamiz desak ham bo'ladi. Bolasi inshaalloh birinchi sort bo'lib tushadi. Xudo xohlasa, shunaqa yaxshi niyat bilan olishsa. Yetik maza yetik qilib bo'g'oz. olishaveradi. Bularni yoshlari qanaqa aka? Bular yoshlarimi? Yoshlari zo'r. Bitta ikkitani ochib ko'rsatamiz. Ha, bir boshdan hammasini ham ochib ko'rsataman. O'zi 4 dona ekan. Bitta obunachimiz oladi inshaalloh buni. Bu to'rtta. 4 tish. Voy jonivor. Mana bunday ko'rsataring. Ikki tish, Ikki tish. ikki tish jonivor. Bu ham To'rt tish. to'rtta. Mana sal kattaroq, lekin tagi xudo xohlasa Nechta tish bu? qonunlarni ko'rsating. O mana yelinlari jonivor. Mana qarang. Buniki 8 ta, 8 lekin sinib maydalamagan, butun. But-butun. Bu nima deydi? Egizchi bersa olmadingiz yakkaga, lekin nima deydi? Berishi mumkin, bu qonni katta ekan. Qonni o'ta katta. Shunaqa gap so'z yo'q. Endi To'rt bosh yemoq ichmoq sog'ligi. Sog'ligiga xudo xohlasa 3 kun sinab olishaveradi. 3 kun sinab olishaveradi. Bir kun ham yetadi, biz 3 kun beraylik. Yetik yetik bo'g'oz inshaalloh, mana qaranglar. 3 kun ichida hamma yo'g'ini ko'rib olsin qo'ydi. 4-kundan qo'y ulog'i o'tadi. Sog'ligi 3 kun. 3 kun hamma Yemoq yo'g'i. ichmog'i jon Allohdan. Jon Alloh, hamma yo'g'i 3 kun sinab olishaveradi Bo'ldi, qo'ylar. gap so'z yo'q. Demak, narxni sindirib O'zi qo'yib beramiz, maza qilib. Kimdirlar bir haftada berar, kimdirlar 10 kunga berar, lekin asli qo'y 3 kunda bilinadi-da. Uyingizga bordi. 3 kun sinab olsin, maza 3 kun. qilib ko'rib olsin. Shunaqa qo'ylar. bo'ldi. Maza qilib boqishadi. Aka, bu 4 donani Buni bitta bo'yini ikkita- aytib ketaylikmi? bo'yini aytib ketasizmi? Bo'yi 80 dan baland. 80 dan baland. Ag'i bonus. Mana Ag'i bonus. 85 ham chiqadi, mana kattasi bor. 80 ga beraveradi. 80 ga olishaveradi. Hammasi 80 dan Bo'ldi, kam gap emas, so'z yo'q. xudo xohlasa. Haqiqatdan maza qilishadi bugun. Bitta narsa aka, buni bitta so'rasa ham, ikkita so'rasa ham o'zi 4 dona ekan, sotilaveradi. Bo'lib-bo'lib so'rasa ham sotilaveradi. Farqi yo'q, lekin Bittani o'rtadan bo'lib bera olmaymiz-u. to'rttalarini bitta olgan bitta odamni ishi tezroq bitadi. To'rtta uni olsa bor-u. 6 million, 5 million 800 yo'q narx. Nechi puldan? 5 million 700 dan ketaveradi. 5 million. Ha. O'tib ham berasizmi? O'tib ham beramiz, telefon qilsa, chiroyli qilib. Qancha o'tasiz? Bitta dangal. So'ramaydan qilib, masalan. yo sheydi, so'ramaydan qilib bitta o'tib beringchi. Oldi qochdi. Hali bo'lar bo'lmas gapni gapirmay qo'yaylik. Nimaki, YouTube'da yosh bola ko'rmaydi. Xudo xohlasa, maza qilishsin. 5,5 milliondan to'rtta uni bir joyga olishsin. Xabar bor aka, otangga rahmat deb yozib qo'yasizlar, obunasizlar, lekin 5 million 500 ming so'mdan ketdi. Bundaqa. Yani mana sarig'idan so'raganmidingiz, Hoji aka, mana siz so'ragan. Laykda ayamay bosasiz lekin. Laykka arziydigan narxlar bo'ldi chunki narxi yengil, puli yengildan so'ramadingiz mana. 4 dona tezlat aloqaga chiqishaveradi. Bemalol telefon qilishaveradi. Bunaqa Qaysi narx paytda? ayda-bayda bo'lmaydi. Eng qizig'i musofirlar uchun tamom qarang. WhatsApp ham bor, Telegram ham bor, Imo ham bor. Hammasidan bor. Telefon qilishaveradi, ha. Ha, ekrandagi nomerda hamma yo'q bo'ladi. Bemalol. Keyin buni o'zimizda rasmiy kanal, xotirjam obuna bo'lib kirib ko'rishaveradi. Yangi partiyalar kelsa ko'rib olishaveradi. Bemalol, hamma ma'lumotni aytib ketyapmiz. Bo'ldi. Xudo xohlasa tezlatib aloqaga chiqaverasizlar. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarmi? Keyingi egazakchilarga ketdik. Bo'ldi, boshladik. Deganlarga mana egizchini noyob. Hop, bitta onasi oq, bittasi qora. Bu Bolalar oq emas bu. Bu Afg'onni bolasi. Afg'on. Ha, xudo xohlasa hali yoshda. Birinchi bolalari mana shu ikkovi ham. Birinchi bolasi ancha Ha. o'sadi. Xudo Bu xohlasa yildan yilga egiz tug'adigan Endi keldi, variant. Mana yoqi ham. Tishini ko'rsating. Mana qarang. Lekin Bu buni hali to'rtishga ham chiqarishga harakat qilgan yo'q. Nima deydi? Buni ton tulagandan keyin aytadi-da, buni yuzni qara. Mana o'zim ham ko'ryapsizmi? Sekin tulayotibdi. Afg'onda keyin sotib qo'yadi. Egiz tumorlari bilan. Buni bolasi. Bu ha, bu ikkovi bolasi. Biri mo sariq qo'chqor, qorasi sovliq. Qorasi sovliq. Narxi o'ta bomba bo'ladi. Narxi bomba bo'ladi. Bunikichi? Buni bittasi qo'chqor. Qashqavoylar. 5 qashqa. 5 qashqa, ha. Buni Jonivor. onasini tishi 6 tish. Buniki ikkovi ham sovliq. Yo, bittasi qo'chqor, bittasi sovliq. Bu ham? Ha. Qaysi biri qo'chqor? Buni bilmadim, ko'raveramiz hozir. Mana buni sovliq ekan, bunisi qo'chqor Bunisi ekan. Ha, kattasi qo'chqor deydi. Ha, shunaqa. Bo'ldi. Bunani qarang, onani ham o'ta gegan. Nechinchi bolalari? Bu 3-bolalari, ikkinchi bolalari. Tishini ko'rsating. Ikkinchi 6 bola. tish. Ikkinchi. Borganda ham biz tishini aytyapmizmi? O'shanda ko'rib olishaveradi. Nimaki hali boshqa gap. 4 tani, 2 ta, boshqasi demaymiz. Bo'ldi, qo'yavering. Narxi sinadi bularni. Narxi. Yema, ichma sog'ligi zo'r har doimgidek. Hammasi qo'y sinab olishaveradi. Bo'ldi. 100% o'zini bolalari. 100%. Unaqa haligi qo'shildi, Yo'q, qo'shildi emas. unaqa narsa Unisi yo'q, garantiya. umuman. Xotirjam o'ylanmay telefon qilaverasizlar. Egizchi so'rayapman mana Hoji tog'a, siz so'ragan egizchi ikkalasini narxi qulay bo'ladi. Bitta so'raganga ham sotasiz, ikkovini so'raganga narxi yengil. Shunaqa qilib yengil-yengil qilib beraveramiz. Bo'ldi. Yakka-yakkaga farq qiladi baribir. Afg'onda aytaylik. Dastlabkasi qo'shilib qoladi, to'g'rimi? Afg'on. Ha. Afg'onda haligisi yo'q. Nima deydi? 14, 13 ham yo'q. Bu Afg'on 12,5 million ketaveradi. O'tib berasizmi? Telefon qilsa ozmas sunnatga o'tib beramiz. Demak, ko'p kerak emas-da. Qancha o'tib berasiz? Shayda bitta tas bomba qiling. Narx sindirish bo'lsa, narx sindirish 12 qancha? million 200 ming ketaversin. 12 million 200 mingga. Xursand bo'lib. Xursand bo'lishadimi? Xursand bo'lishadi, otangga rahmat. Hali maydacha nima yana maydacha 12 millionga olsin. Bari aka. Xursand 12 million so'mga mashinasi ketdi. Obunachilar telefon qilaverasiz. Onasi ham o'ta Bu katta. Qashqavoylarchi? Bu qashqani 12 million emas, buni tushib beramiz. Qancha tushib berasiz? Buni 11,5 qilib beraveraylik buni. Siz obunachilaringizga. Megan Chickens o'tib beradiganingiz bormi, yo'qmi? Bor, hamma qo'yda o'tib beraman. Qancha o'tib berasiz, Telefon qilsa Shayda? bo'ldi, ish bitadi. Bomba Mayda chuda bo'lmaydi. Narx bomba bo'lsinmi? 11 million 200 qo'yaman deyapti. Bu ham 11 millionga. Bari Xursand aka. bo'lib Bir tushganda o'zi 1 million 1 million tushib maza qo'yyaptilar. qilib qo'ya olsa Arzon bo'ldi. Xudo xolasa Bunaqada Muhammad Qodir. Ko'p kerak emas. Qo'yimiz serob. Hali video davomida ko'rishadi, ekazashlar navol, yakka Navol. bolalar ham ko'p. Ko'p kerak emas, kam-kam o'raydi, hamisha o'raydi. Oz-oz qolsin, maza qilib sizlar naflaninglar, xudo xolasa o'sha obunachilar xursand qilasiz. Ha, xudo xolasa. Bo'ldi. Xudo xolasa akalar narx yengil bo'ldi, obunachilar telefon qilaverasizlar. Lekin bitta gap. Ha. Hamma qo'ylarni video syomkani chiroyli qilib tashlab berasiz. Tishini deyishadimi, bo'yini deyishadimi, enini deyishadimi, qilib beraman. Bo'ldi. O'lchab chiroyli qilib tashlab Bemalol. berasiz. Xursand bo'lasizlar Keyin inshaalloh obunachilar. Narxni atay qo'yilyapti, arzon narx qo'yilyapti. Telefon qilib oldim deyishsa bo'ldi. Oldim Hali deyishsa. Mayda juda qilmaydan qilib qo'yyapmiz. Bo'ldi. Xudo xolasa narxlari arzon bo'ldi, lekin kommentariyaga arzon otangga rahmat deyish esdan chiqmasin obunachi. Bitta narsa, bu qo'ylar o'ta arzon bo'ldi. Video syomkani chiroyli qilib tashlab beradilar, dastlabkani cho'tki qilib beradilar. 24 soat Bemalol aloqada. telefon qilishaveradi. Navodan bu qo'ylar tugab qolsa ham, Xudodan bo'lib ertaga indinga yana olib kelaveramiz. Kelaveradi. O'ylanishmas, ha. Tagi serab degan. Xudo xolasa serab. Keyingi partiyalar. Ketdik. Obunachilar bu yil barakali yil deb bekorga aytibmizda mana. Egiz so'ramadingiz mana. Uchazakchi emas bu, egizakchi bu, boshqa xona bolasi, o'ylab qolmang. Buniki nima aka? Buniki qo'chqor sovliq, mana shu ikki qora shuniki. Ikki qora. Hop. Qo'chqor sovliq jonivor. Bu narigini bolasi? Ha, bu manaqa barayab turgandi bolasi. Buni nechinchi bolalari bu? Bu ya 3 ya 4-bolasi. 8 tish inasi haligi. Oldi qoshda haligi yo'g'i 8 tish. Bolalari katta-katta, bitta qo'chqor, bitta sovliq. Bitta qo'chqor, bitta sovliq mana jonivor. Yebichari zo'r inasi. Yebichari zo'r. Bolani, ha. Bo'ldi. Buni sizlarni ko'rsatib, navbatdan keyin narxini tas-tas aytib ketaverasiz. Ha, Voy jonivor. buniki to'rtta ham sovliq. To'rtta. Buniki Mana shu ikkovi ham. ikkovi ham sovliq. Narigi tarafda Bolasini ham sovliq. nechinchi bolalari buni? Bu ya 2 ya 3-bolasi, bu 6 tish bu. To'sib turingchi, bir qator To'rttadan shuni oltita ko'rsatib qo'ying. o'tyapti. Obunachilarga baribir ko'rinishi kerak-da. Evet. Bir qator. 4tadan 6taga endi o'tyapti turgan Ha, variantda. endi Ikkinchi bolalar inshaalloh. Bulari sovliq voy. Sovliq bu. Inasi ham nima deydi? Chiroyli bolalar zo'r berib haqiqatdan. Lekin ikkita bola baqish oson emas. Inasi uncha g'arib bo'lib qo'ygan. G'aribroq, ha. Lekin narxi bor, uchovuniki ham bonus hisobida ketadi. Bonus hisobida. Uchovini ham ko'rishda. Nechta hozir? Ikkita, uchta. Hop, 6 ta bola, 3 ta ina. 9 ta qo'y. 10 ta qo'ya oldim deb hisoblashaveradi. Shular hisoblashaveradi. Narxi o'ta arzon. 9 tasi narxi Buni 9,5, 9 chiqyapti aka. 8 million 700 mingdan uchovini xohlasa bittasini olsin, xohlasa hammani olsin, ketaveradi. 8,5 dan bitta so'raymiz mana. O'sha- So'ramadim, bitta so'raymiz mana. 8,5 dan Xursand bo'l, bor olsin. aka. Lekin eshitib turing, buni hammasini olganga 8,5 dan Donaboyga jicha доставка si pul qo'shiladi. Jicha oz emas. Lekin ko'p emas bu. Yo'q, ko'p Xudo xohlasa tezlatib aloqa ko'rasizlar. Video съёмка chiroyli yetmagan ma'lumotni telefonda beriladi. Uni qo'ylar nima deydi? Egizchi qo'yga olib borib, yemni berib, Xudo xohlasa yaxshilab tarbiyalasang, yildan yilga ko'payaveradi bular. Ayniqsa mana ko'payishlari juda ko'p bo'ladi. Xudo xohlasa buni olib borgandan keyin baraka kirdi uyimizga deyishadi. Maza qilib o'z o'sha yerdan boshlanadi, Xudo xohlasa. Xudo xohlasa. Bo'lmasam biz keyingi partiyalarga akalar tezlatib aloqa ko'rasizlar. Ekrandagi nomerda o'sha gap, WhatsApp, Telegram hamma yo'q, 24 soat aloqadalar. Qaranglar, jonivor, bolalari o'zi qo'y bo'lib qolgan variantidan, katta-katta yetilib qolgan variantdan so'raolmaydingiz mana, bolalari katta-katta. Xo'p, buni bolalari bu ikkovi? Mana shu ikkovi uniki. Qo'chqor sog'liq nima? Qo'chqor sog'liq buni bolasi. Qo'chqor sog'liq jonivor mana o'zi ajradi. Qo'chqor sog'liq nechinchi balasi? Bu uchinchi bolasi 6 tish. Uchinchi bolasi. Ikki uchinchi bolasi. Bu 6 tish. 6 tish jonivor. Inasi ham lekin juda g'arib bo'lib qolibdi. Ikkita bola baqish ham oson emas. Buni olib borib, Bolalarni ham qarang, o'ziga yetkazib qo'yyapti. Xudo xohlasa yaxshi qarasang, yaxshi qo'yib So'ralik chiqadi. bo'ladi. Buniki eng qiziqadigan yeri mana shu qo'y. Nega desangiz, ikki bolasi ham qo'chqor. Qo'chqor. Ha, Xudo xohlasa pulga pul qo'shadigan narsa. Ne? Xo'p, tishi inasini yoshi. Narsa tishi endi 8 taga chiqardi. O, uchinchi balasi o'zi. Uchinchi bolasi. Xudo xohlasa narxi yengil bo'ladi Narxi ikkovini. bonus bo'ladi. Jonivor. Maza qilishadi. Inshaalloh buni chiroyli qilib video съёмка lar tashlab beraverasiz hammasini. Uni ham, buni ham, ha? Ha, bemalol ikkovini ham съёмка lar qilib beraveradi. Narxi bomba bo'lib ketadimi? Narxi Oxiriga bo'ladi. mo qo'zlar qarang. Qo'zini o'zi 3,5 million, 4 million oshiq bo'lib ketyapti hozir. Buni qarang. Ha. 13, 12 yo'q. 11,5 milliondan ketaveradi. 11,5 million. So'rab tortishadigan yer emas. 11,5 dan 11,5 million. O'tadigan xonasi bormi, ozmas? Unda telefon qilsa ozmas o'tib beraveramiz. Shayda o'zida qancha o'tib berasiz? Reyda o'zida har bittasiga 100 ming o'tib beraman, 300 mingdan pul o'tib beraman. 11 million 200. 11 million 200 ming so'mdan ketdi. 11 million 200 dan bo'lsin, arzon bo'lsin. Otangga rahmat deb qo'ysin ha. Xudo xohlasa. Bo'ldi. Xudo xohlasa tezlatib aloqa ko'rasizlar, narxi o'ta suv tekin bo'ldi. Inshaalloh keyingi partiyalarga ketamiz. Mana shular qoldi. Ya keyingi partiyaga chiroyli qo'ylarimiz bor ekan, ularni nima qo'ymaysizmi obunachilarga bir ilinmaysizmi? Uzuman videoni, ketdik. Mana shunday qo'yib beraman. Mana shunday Siz qo'yib berasiz. Qo'yib beraman dedingiz. Haligi bayda PR boshqa narsa emas. O'sha siz o'shanda aytganingizni qo'yib beraman. Qo'ydi lekin Yirik go'zallar. qo'ri. Mana buni qarang. Voy jonivor. Qo'ying bormi desa bor deydi. O'sib turib o'zingchi. Mana mashalloh akalar. Mana birinchi mana shularni olingda. Voy jonivor shu yerga o'tkazib ko'ring. Haqiqiy gisori. Haqiqiy eng toza hisori mana Buni bolalar arashanga qo'yilgan. arashanga qo'yilgan. Ko'ryapsiz, mana bola Sorti bu qo'chqor. tarafdan olaylik, qorong'i tushib qolgan. Buni Hop jonivor. Mana endi ko'rindi. juda haligi qildingiz, bo'pti. Buni Bu qarang, buni elitani eng elitasi mana shu qo'y bo'ladi akalar. Xudo xohlasa, oh jonivor. Buni nechi puldan qilib berasiz aka meni Buni obunachilarim 12 bor. milliondan qilib beraveramiz. Agar Bolalari nima? yoptirib, maza qilib olishsa, buniki sovliq, Buni kichkina sovliq. kichkina sovliq, kattasi qo'chqor buni Kattasi bolasi. qo'chqor. Inalarini yoshi Inalar yoshi 6 ta, bittasini 8 taga o'tdi. Ikkoviga 6 tadan deysa ham bo'laveradi. Tishini ochib beraylik bunda. Bo'ldi, tishini ochib bering. Mana. Mana. 6 tish bu. 6 tish butun. Voy jonivor, ushang, ushang. Lekin haqiqiy maza qo'ylar. Biz buni o'zimizga. Bu ham 6 ta aka. 6 ta. Ikkovi ham 6 Buni ta. qancha o'tib berasiz obunachilarga? Bunimi? Bo'ladigan semiz. Yo'q. Qiziqdim deyishsa-da, o'shaning uchun siz oxirida chiqarmayapsiz, qo'yaylik dedimiz. Qiziqsa 10 milliondan 20 millionga chiqarib beraveramiz. 20 million. Ha, Telefon ortiqcha qilishsa, chiroyli qilib xayrga Lekin- o'tib berasiz. Monosini ham dedingiz, Ha. yuzi Buni bitta baka o'tkazamizmi? Quloqlari chiroyli ekan dedingiz. Buni narxini Ho'p, mana mashalloh akalar, egizakda zo'ri mana unaqa bo'ladi. bu Lekin ikkovi ham bitta onani bolasi. bitta onani Bir-biridan bolasi. ajramaydi qo'ylar. Ajrabay, ikkalasi ham sovliq. Sovliq ikkovi ham. Endi Xudo qochib qolganmi, qochmaganmi unisini bilmaymiz lekin. To'g'li sovliq lekin ular. To'g'li sovliq. To'g'li sovliq egizak. Qochib qolgan bo'lsa ham xudo xohlasa maza qilib ikkitadan qilib berishsin. Lekin bizga kelgan o'shandan bahyapmiz. Boshqa narsani bilmaymiz. Uni narxi Bu narx 10 million ham emas. 9,5 millionga vodiy bo'ylab ketaveradi. 9,5 million. Ha. Telefon qilsa, chiroyli sunnatga o'tib berasiz. Ozmoz o'tib beraveramiz. Telefon Bugunga qilsa- shularmi aka? Ha, telefon xodashi bitadi. Xudo xohlasa, video davomida xato kamchilik bo'lsa, oldindan uzr so'raymiz. Laykni bosib, qo'llab-quvvatlab tursangiz, qo'ylar bundan ham narxi arzonlayveradi. Bo'ldi. Xudo xohlasa bugunga shular akalar, layk bosgandan Alloh rozi bo'lsin. Bo'lmasa biz tugatdik shu joyda. Tugatdik, ha, shu. Bo'ldi. Olasanmi rasmga?